Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Hak Subhanehu ve Teala'ya çeksiz hamdü sanalar olsun. Habibimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat-ı durudlar olsun. Bana bugün Şevval ayını ikinci günü. Şevval ayı hem Ramazan'dan keyin tertip boyunca kilişliği bilen fazilet ham bar. Peygamber aleyhissalatu vesselam kim Şevval ayıda 6 gün roza tutadigan bo'lsa, go'yoki yil boyu roza tutgan kabi bo'ladi dedilar. Buni bilib qo'yishimiz kerak. Kim Şevval ayıda 6 gün roza tutadigan bo'lsa, go'yoki yil boyu roza tutgan İnsan kabi bo'ladi. Ulamolarimiz bu hadisi şerifini sharhlashganda shundoq sharhlabdilarki, Alloh taolo bir solih amalga 10 barobar savob berishligini hisoblasak, Ramazonga 30 kunga 300 10ga ko'paytirsak 300 bo'ladi. Shavvolni 6 kunni qo'ysangiz 360 bo'ladi. Qariyb 1 yilda. Demek şundoq deb ham o'ylashgan, lekin hadisni o'zi ma'nosini oladigan bo'lsak, demek 6 kun kim savob umidida roza tutadigan bo'lsa Shavvol oyidan. Mayli kimdir ketma-ket tutmoqchi, kimdir dushanba, payshanba odati bor. Yoki kimdir 3 kun, 4 kunda bir tutmoqchi. Shu Shavvol oyida bo'lsa bo'ldi, asosiysi. Demek mana shundoq g'animat biladigan savobları ko'paytirib beriladigan ro'zani eslatgan bo'ldik. Alloh taologa hamd va sanolar aytamizki, mana shu Ramazonda ko'p xayrlar bilan o'zimizga bir yetarlicha ruhiy oziqa, taqvoyimizdadir, xulqimizdadir, iymonimizdadir kichik bir o'zgarish bo'lgan. Alloh taolo buni yana ham ziyoda qilsin. Bu oylarda davom etishligini o'zi muvaffaq aylasin. Çünkü tezroq boshlab olinsa uncha mashaqqatli bo'lmaydi, çünkü malakaga, bu ko'nikmaga, tajribaga yetarlicha ega bo'lindi. Va kunlar hamcha u darajada emas, bir issa bir salqin bo'lib turibdi. İnşallah yaxshi bu ham bir yordamchi bo'ladi. Duo qilamiz. Allohim bizlarni sen rozi bo'ladigan solih amallarga yo'llab qo'ygin. Allohim bizlarni qalbimizni cennet egalarini amallarga burup qo'ygin. Allohim bizlarni haqda sobit qadam qilgin. Allohim bizlarni tongimizga, kunimizga, umru rizqimizga barakotlarni ato qilgin. Alloh taolo bizlarni ketarda gavhari iymonimizni salomat qilgin. Va sallallohu taolo ala xayri xalqihi Muhammadin va ala alihi va ashabi ajma'in bi rahmatih.